Yangi boshlangan kun yurtdoshlarimizga eng yoqimli xushxabarlarni havola etsin. Siz Farg'ona telekanali orqali Assalom Farg'ona tongi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Millionlar o'yini. Futbol mavzusi o'zbek futbol sevarlari uchun ham hamisha qiziq va muhokamali mavzu bo'lib kelgan. Yurtimizning eng bayroqdor jamoasi Paxtakorning yutuqlaridan biz hamisha quvonamiz. Uning intilishlaridan faxrlanamiz va afsuski ba'zan uning mag'lubiyatlarini jon jahdimiz bilan ham muhokama qilamiz. Bu qiziqish va intilishlarimiz zamirida o'sha eski Paxtakor 79 jamoasiga bo'lgan mehr muhabbatimiz yotadi. Azizlar, dasturimiz avvalida ta'kidlab o'tganimizdek, bugun Assalom Farg'onaning maxsus soni Paxtakor 79 tarixiy futbol jamoasining xotirasiga va futbol olamiga bag'ishlanadi. Bugun 2020 yil 11 avgust sanasi aynan o'sha mashhur afsonaviy Paxtakor 79 jamoasini yodga olamiz va shu bilan birgalikda futbolga doir umumiy mavzularda suhbatlash maqsadida Farg'onalik, vodiylik, mamlakatimizdagi barcha futbol muxlislariga o'z o'yinlar orqali yaxshi tanish bo'lgan sobiq futbolchi Sherzod Raimjonovni Assalom Farg'ona tongi ko'rsatuviga taklif etganmiz. Sherzod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammalaringga tong xayrli kelsin. Yangi kunimiz barakotli bo'lsin. Sherzod aka, so'zimizni o'z-o'zidan biz tarixiy jamoa haqida boshladik. O'z davrida bu jamoaning muvaffaqiyatlariga hech bir futbol jamoasi teng kela olmadi. Kiyevning Dinamo jamoasiga 5 ta javobsiz gol yo'llagan va mamlakatning eng oldi jamoasi bo'lgan Spartakni xotirjamlik bilan mag'lub qilgan Paxtakor 79 ning shuhrati bugungi kunga qadar ham tillarda doston bo'lib kelmoqda. Umuman sizning tasavvurlaringiz qanday? Respublikamiz Paxtakorni har bir o'yinini intiqlik bilan kutardi va g'alabasiga sherik bo'lib xursandchilik bo'lardi, mag'lubiyatiga ham sherik bo'lib har xil mana kinolarimiz bor shu Paxtakor haqida. Shuning uchun Paxtakor bu xalq jamoasi. I Paxtakor deganimizda faqat futbol muxlislari emas, mana ayollarimiz, ota-onalarimiz ham Paxtakor jamoasini bu tarixini juda ham yaxshi bilishadi. Endi afsuski 1979 yil shu katta fojia ro'y bergan, katta judolikka uchragan o'zbek futboli. Men o'zim 1979 yilda tug'ilganman. Shuning uchun takliflaring tasodif emasmikin deb o'ylayman o'zim ham. O'tgan yili 2019 yili 40 yil to'ldi falokatga va Toshkent shahrida Paxtakor jamoasi katta xotira o'yini o'tkazdi. Sobiq ittifoq terma jamoasi Dinamo Kiyev siz aytib o'tgan, Spartak Moskva, Pamir Dushanbe, Qayrat Almaty, Dinamo Tbilisi, Dinamo Minsk, mana shu hamma komandalarda yulduzlarini chaqirib, Paxtakor jamoasi faxriylari bilan juda katta tantana bilan xotirlashib o'tkazishdi. Hali Paxtakor mavzusiga suhbat davomida yana qaytamiz va Sherzod aka, sizni sobiq futbolchi sifatida juda ko'pchilik yaxshi taniydi. Respublikamizning ko'plab jamoalarida faoliyat olib borgansiz. Bugungi kundagi faoliyat qanday kechmoqda? Bugun nimalar bilan bandsiz? Futboldan uzoqlashganim yo'q. 2019 yildan boshlab O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida qoshida futbol mutaxassislarini tayyorlash markazi ochildi. Shu markazda menga taklif bilan chiqishdi. Farg'ona vodiysi bo'yicha yosh o'zimga o'xshagan futbolni tugatgan charm to'p ustalari bizda shunaqa katta savol tug'iladiki, ko'p futbolchilar futbol o'zini karyerasini tugatgandan keyin yo'lini topolmay qolishadi. Shularga yordam tariqasida bugungi kunda Farg'ona futbol assotsiatsiyasida futbol murabbiylari instruktori bo'lib faoliyat ko'rsatib kelyapman. Albatta, o'zbek futboli bugun yoki kecha tug'ilib qolgan millat futboli emas. Bizning futbolimiz uzoq yillarga borib taqaladi va mana shu salmoqli o'zbek tarixi haqida, o'zbek futbolining tarixi haqida yosh murabbiylarga ham bir tushunchalar, ma'lumotlar berib borasiz. Bu borada suhbatlar bo'ladimi? Yosh mutaxassislar bilan o'quv kursi boshlasak, masalan, bitta kursimiz eng kamida 7 kundan iborat bo'ladi. Bu 7 kunni ichida uje umumiy hamma mavzular o'z ichiga qamrab oladi. Albatta, buni birinchi kundan kirish, tanishuvdan keyin biz o'zbek futbolini, jahon futbolini tarixiga albatta
назар ташлаймиз и йиллар мобайнида Ўзбекистон футболи қанақа муваффақиятларга эришган, қанақа мағлубиятлар бўлган, мана фожиалар бўлган, бу тарихни билмай туриб биз келажакка қадам қоя олмаймиз. Мана бахтим шу Пахтакор 79 дан кейин шу жамоага йиғилган инсонларнинг ичида Игорь Шкверинни жуда ҳам яхши танисизлар, Осиё чемпиони, жуда ҳам катта мутахассис ҳозир бизда. Геннадий Денисов, Фархот Магометов, яна Абдусамад Дурмонов, мана ўзимиз Фарғонада Нефтида ўйнади кейин, Рустам Дурмонов. Шулар Пахтакор 79 дан кейин шу жамо Марат Кабаев, мана ҳозир жуда ҳам катта Ислом ривожланиш марказини бошлиги ҳисобланади. Шу одамлар билан ман бир жамоада ишлаб, бир жамоада ўйнаб, улар билан суҳбат қуриб, жуда ҳам катта таассуротларга эга бўлдим. И шу ман ўзимга олган таассуротларимни бугун мана шу ёшларга, мураббийларга шу нарсаларда айтиб, қадрлашга, буни кейинги авлодга ҳам етказишга ҳаракат қилиб келаман. Ширзодага раҳмат, сиз айтиб ўтаётган фикрларда бизнинг телетомошабинларимиз, айниқса Пахтакор 79 нинг ашадий мухлислари бўлган катта авлод вакилларимиз ўйлайманки, катта қизиқиш билан сизни тинглашмоқда. Ширзодага, бизнинг дастлабки саҳифамизда айнан Пахтакор 79 севимли жамоамизнинг тарихий фаолиятига назар ташлаганмиз. Мана шу саҳифага навбатни берсада, яна мазмунли суҳбатимизни давом этирсак. Қадрли мухлислар, демак экранларга яқинроқ ўтиринг. Севимли Пахтакор 79 жамоасининг тарихий фаолиятига сиз билан биргаликда назар ташлаймиз. Азизлар, дастурмиз давом этади. Ассалом, Фарғонани кузатишда давом этинг, зеро олдинда сизни футбол ҳақидаги энг қизиқарли маълумотлар ва лавҳалар кутиб турибди. Ширзод ака, Ҳожи Акбар, биз фахр билан айтишимиз керакки, ўзбек футболи бу тугамайдиган мавзу бўлса, буни ичида Фарғона футболи ҳам катта бир муҳокамали мавзу. Тўғри айтасиз, жуда ҳам катта мавзу Фарғона футболи, чунки Фарғона футболи ўзбек футболида ўз ўрнига эга. Бежизга мана Ширзод ака ҳам алоҳида таъкидлаб ўтдилар, ўзбек футболининг ватани ҳам айна Фарғонада Қўқонда ҳисобланади. Сизни футболчи сифатида ва футболдан кейинги фаолиятингизда ҳам Фарғона футболининг ўрни beqiyos desak mubolag'a bo'lmaydi. Juda ham baxtli futbolchi bo'lganman-da, chunki bolalar futboli mana aytib o'tdim, hozirgi insonlarni katta futbolga o'tishimda ham mana men orzu qilib orzuga yetishish ko'zim yetishidan yetishmasligi ko'proq edi. Chunki Sergey Lebedev, Stepan Atayan, Andrey Fyodorov, Абдусамад Дурмонов, Сергей Завальнюк, Равшан Бозоров, Рустам Дурмонов. Шу инсонлар билан бир майдонга битта формада чиқиб, бир қаторда 11 футболист қаторида ўйнаш тугул ёнида туриш биз орзуимиздан ҳам юқори нарса эди-да. Чунки мана ажойиб Фарғона футболимизни ёнида турибмиз. Мен 10 йил ҳаётим, 10 йил Нефтидаги умрим деймами, katta yutuqlarimiz shu o'yingoh bilan bog'liq. Men 6 yoshimda shu stadionga kelganman. Yosh bolachi to'p olib beradigan, hozir zamonaviy tilda bolboy deyiladi. Bolboy bo'lib 6 yoshimdan kelganman. Shu joyda futbolistlar to'p olib berib yurib, lekin orzuga ayb yo'q. Orzu qilardi. Keyin yana bitta sababi 20-asrda internet, informatsiya, innovatsiya yo'q edi. Biz jahon futbolini faqat 4 yilda bir marta ko'rardik, xolos. Jahon chempionatini va Yevropa chempionatini. Hozir yoshlarimizga juda ham katta imkoniyatlar bor. Har bir kuniga, har bir o'zini yulduzini futboldan tashqari hayotini ham ko'radi. Shuning uchun mendan ham ko'p ular yuqori cho'qqilarga erishsin degan niyatda biz erishmagan yutuqlarga ular erishsin deb bugungi shogirdlarga, bugungi yosh futbolchilarga qo'limizdan kelganicha ham ma'naviy, ham ijodiy ham nazariy yordam berib, qo'limizdan kelgancha ularga yo'l-yo'riq ko'rsatmoqchimiz. Sherzod aka, sizga katta rahmat. Bugungi suhbatimiz davomida umuman Farg'ona futboli, o'zbek futboli haqida bizga qimmatli ma'lumotlarni berdingiz va siz Farg'ona futboli haqida shunday to'lqinlanib gapiryapsizki, biz kelgusida aynan O'zbekiston sharafini, Farg'ona shuhratini yuksaltiradigan yosh to'p surarlarini yetishtirib chiqarishingizga va ajoyib murabbiylarni yetishtirib chiqarishingizga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Bugungi tashrifingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Qadrli muxlislar, bizning bugungi suhbatdoshimiz
O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi futbol murabbiylari instruktori Sherzod Rahimjonov bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, tong sahardan Farg'ona telekanalini tomosha qilayotgan barcha vatandoshlarimizga a'lo kayfiyat yor bo'lishini tilab qolamiz. Bugun ko'rsatuvimiz futbol mavzusiga bag'ishlanadi va futbol bo'yicha qiziqarli ma'lumotlar shu bilan birgalikda sizni befarq qoldirmaydigan mavzular bo'yicha suhbat jarayonlarini davom ettiramiz. Azizlar, dasturimizga yana bir mehmonni taklif etganmiz. Demak, navbatdagi suhbatdoshimiz Farg'ona viloyat futbol assotsiatsiyasi mutaxassisi Hakimjon aka Fayziyev bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hakim Jo'rayevich, bugun biz sevimli Paxtakor 79 jamoamizni yodga olish bilan birgalikda futbolimiz istiqboli haqida ham atroflicha so'z yuritayapmiz. Keling, biz 41 yil ilgari vaqtga nazar tashlaymiz. Siz aynan mana shu yillarda Paxtakor 79 eng bir shuhratga erishgan pallada siz ham navqiron yoshda bo'lgansiz. Ana shu xotiralaringizni yodga olsak. Haqiqatan mana Paxtakor 79 ni eslayapmiz. 41 yil bo'pti. Bu bizning yoshligimiz. Biz o'sha bilan katta bo'ldik. Shular bilan mana yurdik. Haqiqatan paxtakorchilarga o'xshaymiz deb yurardik biz. Moskvadan aytishadi, paxtakor, paxtakor, paxta Tashkentskiy paxtakor deyishardi. Asosiy ko'proq rus tilida shu narsalarni diktor shuni oborardi. Ko'proq shu paxtakor so'zidan juda ko'p. Ararat o'zining masida bo'lardi, Yerevanskiy Ararat, Tbilisi Dinamo o'zining masida tarix bor, lekin paxtakor juda o'sha paytda, o'sha yili yaxshi ketayotgandi. Agarda shu insonlar bo'lganda haqiqatan paxtakor yaxshi o'rinda ketardi. Paxtakor 79 afsonaviy o'zbek futbol jamoasi bizning qalbimizda mangu yashaydi. Bir o'ziga xos hissiyotlarga berilib yodga oldingiz. Bu sizning yoshligingizda eng yaxshi ko'rgan jamoalaringizdan biri ekanligini isbotlaydi. Bugun mana Farg'ona futbol assotsiatsiyasida faoliyat olib boryapsiz mutaxassis sifatida. Ancha yillardan beri ushbu tizimda ishlaysiz. Viloyatimizdagi eng katta futbol turniri Hokim Kubogi musobaqalarini asosiy tashkilotchilardan biri hisoblanasiz. Har yili qishda hamma futbol muxlislari katta o'yinlarni, katta futbollarni sog'inganda fevralda bizda Hokim Kubogi bo'ladi. Keling, mana shu federatsiya, ya'ni siz faoliyat olib borayotgan assotsiatsiya faoliyati haqida suhbatimizni davom ettirsak. Mana viloyat Hakim Kubogi bu juda 20 yildan oshiq shu yillardan biz o'tkazyapmiz shu turnirda. Shu turnirlarga haqiqatan yaxshi komandalar kelishyapti, jamoalar kelyapti. Taklifimiz hech qachon yo'q deshmagan. Ular hakimimiz Shuhrat G'aniyev bizga juda zo'r bitta markaz, futbol markazi bino berishdi. Bu bizga juda ham bir xursandchilik. Biz istiqbol stadionida o'tirardik. Keyin shu Shopeka G'aniyev bizga futbol assotsiatsiyasining prezidenti hisoblanadilar. Shu o'zlari o'zlarini federatsiyalarga shunaqa bir juda chiroyli futbol markazini bizga sovg'a qilishdi. Buni yangilik desa bo'ladi. Bu yangilik. Qanday maqsad vazifalar turibdi bugungi kunda assotsiatsiya oldida? Prezident farmoni 5887 da bolalarni rivojlantirish. Bularni terma jamoalariga taklif qilish. Yaxshi Superliga va Proliga komandalariga bularni berish. Mana hozir shunaqa sharoitlar bo'lyaptiki, bizda bemalol mana shu futbol markazi deganiki, shu yoshlarimizni shu futbol markazida bemalol yotqizib, ularda o'sha sportlarni o'tkazib, ikki hafta bemalol bizda o'shalar trenirovka protsessini o'tkazib maqsad bo'laveradi. Unaqalar ilgari unaqa bo'lmagan. Mana hozir xudoga shukr bemalol maqsad bo'ladi. Endi mana hozir pandemiya bo'lgandan keyin ozgina to'xtab qoldi. Xudo xolasa ishonamizki, yaqin o'rtada biz tag'in shu o'zimizni futbol nimamizni boshlab yuboramiz. Mana 18-avgustda Qo'qon bilan Paxtakorda o'yin bo'ladi. Bu deganiki, bu ochildi degani. Xudo xolasa biz yoshlarimiz ham o'sha trenirovochniy protsessga xudo xolasa jalb qilamiz, уже o'yinlarni boshlaymiz. Menimcha, xudo xolasa hamma yo'q yaxshi bo'ladi. Bizi hokimimizga juda katta rahmat deyman. Hakim Jo'rayevich, hozir sizni fikrlaringizdan keyin nafaqat bizning dasturimiz ijodkorlari, balki qadrli muxlislarimiz ham o'zbek futboli tobora rivojlanib, FIFA talablariga moslashayotgani va kelajakda
yosh futbolchilar avlodi O'zbekiston sharafini munosib himoya qila oladigan yangi yosh jamoalar shakllanyapti degan umidli xulosaga kelishmoqda. Sizga juda ham chiroyli mazmunli suhbat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Va albatta kelgusi ko'rsatuvlarimizda ham sizni kutib qolamiz. Marhamat, dastur so'ngida yurtdoshlarimizga aytadigan chiroyli so'zlaringiz bo'lsa, imkoniyat beramiz. Bizning yoshlarimiz yaxshi komandalarga tushsin. Terma jamoalarda o'ynasin. O'zimizning Farg'ona futboli eskidan kuchlik. Eskidan. O'shaning uchun bizning baza bu Farg'ona. O'shaning uchun farg'onaliklarga faqatki tilaganmanki yaxshi futbol komandalarda o'ynasin. Farg'onaliklardan ko'proq terma jamoada o'ynasin deyman. Faoliyatingizda omad va zafarlar yor bo'lsin. Azizlar, dasturimiz mehmoni Farg'ona viloyat futbol assotsiatsiyasi mutaxassisi Hakimjon Fayziyev bo'ldilar.